Assalomu alaykum, xayrli kun barcha-barchaga, do'stlar, qadrdonlar. Mana kuzgi sezonlar tugab, qishki mavsum qopli siloslarimizni boshladik. Avval hech, keyin darvesh degandek, o'zimizni mahsulot, o'zimiz o'rgan, o'zimiz yetishtirgan mahsulotlarni chorva ishqibozlari, silos bilan shug'ullanayotgan tadbirkor akalarga chiroyli narxlarda, chiroyli holatda yetkazib berish taraddudidamiz. Xudo xohlasa, taglari serob, bemalol qiziqqanlar aloqaga chiqaveramiz. 93lik 534 43 07, 94lik 138 56 96. Xohlang 18 kilo, xohlang 20 kilo. Naval rasmiy holatda ham yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Dastavkalar kelishilgan holatda O'zbekiston bo'ylab qo'shni davlatlar ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol ko'rishinglar mumkin. Sifat birinchi o'rinda. Hech qanday chirigi, qoraygan, netgan, mog'orlagani yo'q. Chiroyli holatda bosilgan donlarni ko'rishinglar mumkin. O'zlaring baho beringlar. Oldigan 4-5'te. Aka, qayerdan keldingiz? Çodak. Chodak. Chodak, mana Chodak qishlog'iga ketyapti, mana bir labo silosimiz. Silos chiroyli ekanmi, yaxshimi aka? Ha, yaxshi. Mana akalar, ko'rishinglar mumkin. Sap-sariq chiroyli holatda, sovuq urmagan, quyosh yegan siloslarimiz.